Kunning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti Kun Zamon kanalida. Barcha ma'lumotlar tekshirilgan va xolisona baholangan. Shu sababli ikkilanishga hojat yo'qdir. Endi esa bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Shvetsiyada Qur'on yoqilishi sababli tartibsizliklar boshlandi. Shvetsiyaning Malmo shahrida faollar Qur'onni yoqib yuborganligi sababli tartibsizliklar boshlandi. Tartibsizliklar 28 avgust kuni kechqurun boshlangan. Tartibsizlik ishtirokchilari petardalar portlatishdi, avtoulovlarning shinalari va axlatlarini yoqib yuborishdi va politsiyaga qarata toshlar otishdi. Ma'lumotlarga ko'ra 20 ga yaqin kishi hibsga olingan. Bundan tashqari bir necha politsiyachi yengil tan jarohati olgan. Aholi orasida qurbonlar haqida hali ma'lumot olinmagan. Ma'lumki, Daniyaning o'ng qanot ekstremistik partiyasi qattiq kurs a'zolari shaharda islomga qarshi aksiya o'tkazib, Qur'onni yoqqanlar. Bu jarayon video tasvirga olinib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirilgan. O'zini yoqish kerak bularning hammasini. Qora pantera saratondan vafot etdi. Qora panteradagi roli bilan mashhur bo'lgan amerikalik aktyor Chadwick Boseman 43 yoshida saraton kasalligidan vafot etdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bayonotga ko'ra, u oilasi bilan istiqomat qiladigan Los-Anjelesdagi uyida hayotdan ko'z yumgan. Bosemanga 4 yil oldin ichak saratoni tashxisi qo'yilgan, lekin u buni ommaga ma'lum qilmagan. Bu yangilik kino olamini ham muxlislarini ham hayron qoldirdi. Rejissor Jordan Peele bu juda qattiq zarba ekan ligini aytdi. Marhumning 2018-yilda ijro etgan Qora pantera filmidagi roli unga katta mashhurlik olib kelgan edi. Filmda u bosh qahramon Qirol T'Challa Qora pantera rolini ijro etgan edi. U hech qachon kasalligi haqida ommaga gapirmaganligi uchun uning o'limi to'g'risidagi xabar ko'pchilik uchun dahshatli bo'ldi, lekin muxlislar bu yil uning vazni sezilarli darajada kamayganligini payqashgan va bundan tashvishga tusha boshlashgan edi. U sodiq muxlislari qalbida uzoq yillar yashaydi. Ichira joying jannatdan bo'lsin zo'r aktyor deya. Bayram kuni ishlagan xodimlarga 2 barobar oylik to'lanadi. O'zbekistonda bayram kunlari xodimlarning ishga chaqirilishi qonunchilikda man etilgan. Bayram kunlarida ishlagan xodimlar uchun 2 barobar miqdorda oylik to'lanishi belgilab qo'yilgan. Bu haqda Adliya vazirligi matbuot xizmati rahbari Sevara O'rinboyeva ma'lum qildi. Qonunlarga ko'ra, xodim bayram kunlari ish beruvchi tomonidan ishga jalb qilinishi mumkin emas. Bayram, ya'ni ishlanmaydigan kunlari ishlash man etiladi. Xodimlarni shu kunlari ish beruvchining farmoyishi bilan ishga jalb etishga alohida hollarda, ya'ni jamoa shartnomasida, agar u tuzilmagan bo'lsa, ish beruvchi tomonidan kasaba uyushmasi, qo'mitasi yoki xodimlarning boshqa vakillik organi bilan kelishib belgilangan asoslar bo'yicha va tartibda yo'lga qo'yiladi, dedi Sevara O'rinboyeva. Vazirlik xodimining so'zlariga ko'ra, bayram kunlaridagi ishlash uchun kamida 2 hissa miqdorida haq to'lanadi. To'lanadigan haqning aniq miqdori jamoa shartnomasida, agar u tuzilmagan bo'lsa, ish beruvchi tomonidan kasaba uyushmasi, qo'mitasi yoki xodimlarning barcha vakillik organi bilan kelishib belgilanadi. Ma'lumot o'rinda bu yilgi mustaqillik bayramida ishchi xodimlar uchun 3 kunlik dam olish kuni belgilangan. Prezidentga murojaatdan so'ng Xo'jaobod hokimi ishdan olinganligi aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Andijonning Xo'jaobod tumani hokimi Otabek Rasulov lavozimidan ozod etilganligi haqida xabarlar tarqaldi. Hali rasman tasdiqlanmagan shu mazmundagi xabarlarga ko'ra, hokimning faoliyatidan norozi bo'lgan mahalliy kengash deputatlarining prezidentga murojaatidan so'ng masala respublika rahbarlik idoralari tomonidan o'rganilgan. Natijada Rasulovni vazifasidan ozod etish lozimligi haqida xulosaga kelingan. Bundan tashqari Asaka tuman hokimi ham lavozimidan olingani haqida xabarlar bor. Mazkur xabar ham hali rasman tasdiqlangani yo'q. O'zbekiston sentyabr oyidan 4 davlat bilan muntazam aviaqatnovlarni tiklashi mumkin. Sariq hududdan keluvchi yo'lovchilar sanitariya epidemiologik xizmati xodimlariga koronavirus kasalligiga PCR tekshiruvi yoki ekspress testi ma'lumotnomalarini taqdim etishi kerak. O'zbekiston, Turkiya, Birlashgan Arab Amirliklari, Belarus va Qozog'iston bilan sentyabr oyidan boshlab bosqichma-bosqich ravishda muntazam aviaqatnovlarni tiklash masalasini ko'rib chiqmoqda. Bu vaqtda Transport vazirligi xabar berdi. Qayd etilishicha, bunda epidemiologik vaziyat notinch bo'lgan mamlakatlardan, ya'ni qizil hududdan, havo kemasi bortiga qabul qilinayotgan yo'lovchilardan koronavirus kasalligiga parvozdan oldin 72 soatdan ko'p bo'lmagan muddatda faqat PCR orqali tekshirilib, manfiy ko'rsatkichga ega deb topilgan ma'lumotnomani taqdim etish talab etiladi. Ma'lumotnoma ingliz yoki rus tillarida bo'lishi lozim. Sariq hududdan keluvchi yo'lovchilar sanitariya epidemiologiya xizmati xodimlariga koronavirus kasalligiga PCR tekshiruvi yoki ekspress testi ma'lumotnomasini taqdim etishi lozim.
Yangi Cobalt bir oy o'tib buzildi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tekshiruv boshladi. Ijtimoiy tarmoqlarda namanganlik fuqaroning mutasaddi tashkilotlarga yo'llagan video murojaati tarqaldi. Unda o'zini Rahmonov Mirsaid deb tanishtirgan fuqaro joriy yilning 14-iyul kuni Chustdagi avtosalondan Cobalt rusumli yangi avtomobil sotib olganini aytgan. Fuqaroning aytishicha, bir oydan so'ng yangi avtomobil yurmay qolganligi sababli Chust avtosaloniga olib borilgan. Olib kelganimdan keyin tegishli mutaxassislar ishtirokida ochib ko'rishdi. Natijada 4 Porsche singanligi aniqlandi. Ular menga mashinani o'zingiz ta'mirlab olasiz. Biz buning kafolatini olmaganmiz. Bu benzindan deb menga og'zaki javob berishdi, deydi fuqaro. Fuqaro Rahmonov yonilg'ini davlat standartidan o'tgan avtomobillarga yoqilg'i qo'yish stansiyasidan olganligini ma'lum qilgan. Avtosalon mutaxassislari esa buning kafolatlanmasligini aytgan. Shundan so'ng fuqaro avtosalon yozma javob berishi uchun murojaat yo'llagan. Ammo oradan 5 kun o'tsa ham javob bo'lmagan. Fuqaro esa avtosalon ishonch raqamiga qo'ng'iroq qilgan. Ulardan murojaatga javob berish 10-15 kun vaqt oladimi deb so'ragan. Ammo bu savoliga aniq javob ololmagan. Mazkur holat yuzasidan monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi qanday chora ko'rayotganligini bilish uchun ular bilan bog'landik. Qo'mita matbuot kotibi Manzura Hasanova holat yuzasidan tashkilotning Namangan viloyati boshqarmasi tekshiruv boshlaganini ma'lum qildi. Namangan boshqarmasi surishtira boshladi. Biz video muallifi va mashina egasini topishimiz kerak. Shug'ullanyapmiz, dedi Hasanova. Avvalroq yangi Lacetti avtomobili 6 oy o'tib, 30-40 yil minilgan ulovga o'xshab qolgani haqida xabar bergan edik. Mashinaning bo'yog'i 6 oyga ham bormay ko'chib tusha boshlagan. O'zbekistonda koronavirusga chalinganlar 41 ming nafardan oshdi. 2020 yil 29 avgust soat 17 holatiga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 41 ming 67 nafar. Yana 114 nafar qo'shilgan holda tashkil etmoqda. Yangi kasallanish holatlarining 90 nafari Toshkent shahrida, 8 nafari Toshkent viloyatida, yana 8 nafari Xorazm viloyatida, 4 nafari Andijonda, 2 nafardan Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Farg'ona viloyatida. Tana harorati ko'tarilganligi bois, profilaktika maqsadida hamda koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Shu bilan birga Yunusobod tumanida yashagan 79 yoshli hamda Olmazor tumanida yashagan 57 yoshli jami 2 nafar koronavirusga chalingan bemorlar afsuski vafot etdi. Bugun ayni paytga qadar Toshkent shahrida 178 nafar, Toshkent viloyatida 103 nafar, Buxoroda 10 nafar, Andijonda 4 nafar, Qashqadaryoda 3 nafar, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Namangan viloyatlarida 2 nafardan, Farg'ona viloyatida 1 nafar bemor tuzaldi. Shunday qilib yurtimizda 38 250 nafar koronavirus infeksiyasiga chalingan fuqarolar, ya'ni 93% ko'rsatkich bilan sog'aygan. Hozirda mamlakatimizda 2510 nafar bemorga shifokorlarimiz tomonidan belgilangan standartlar bo'yicha davo choralari ko'rilmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligi jamoatchilik bilan aloqalar bo'limi